Mana shu klinikaga kelishlaringni iltimos qilaman. Hammalaringni man shu o'g'limni oldiga kelib davolanib ketishlaringni so'rayman. Juda yaxshi xizmat qiladi, qo'li yengil. Man bu boladan, bu doktorimizdan, G'olibjondan bir umrga minnatdorman. Mana hozir tuppa odam qilib gapirtirib qo'ydi. Shu doktorga rahmat. Uzoq yillar davomida tanishmiz, uzoq yillar davomida davolab kelamiz. O'ta yuqori qon bosimida yurishadi, 200, 250. Bir yilda bir marta плановый kelib, rejali davolanib ketishadi. Qon bosimi borlar, yuragi xastalar mana shu klinikaga kelishlaringni iltimos qilaman. Men ko'p yillardan beri mana shu yerga kelib davolanib, yaxshi bo'lib, yengil bo'lib ketaman. Xudo xohlasa, mana har yili bir marta, ikki marta kelib davolanib turishadi. 2004-yildan beri shu yigitga qatnab davolanamiz. Kampirim ham, men ham. Juda qo'llari yengil, o'zlari judayam muloyim, juda mehribon yigit bo'lgan. Tan joni sog' bo'lsin. Hammalaringni man shu o'g'limni oldiga kelib davolanib ketishlaringni, qon bosimi yuqori kasallar kelib davolanib ketishlaringni so'rayman. Parvardigor, mana shu o'g'lim juda yaxshi xizmat qiladi, qo'li yengil, doim kelib xursand bo'lib ketamiz. Man bu boladan, bu doktorimizdan, G'olibjondan bir umrga minnatdorman. Mana endi biz yoshimiz o'tib, shunaqa qilib qarilik gashtini surib yuramizu, lekin goda goda og'rib qolamiz. Umrlari uzoq bo'lsin, bolalarida rohatini ko'rsinlar, boshlari toshdan bo'lsin, sog' bo'lsinlar. Uyda bo'lsak ham g'oyibona duodaman har safar. Mana 3-4 kun bo'ldi kelganimga, ancha yaxshiman. Avvalo assalomu alaykum, azizlar. Shu pensiyaga chiqqandan keyin a'dan ba'dan kamchiliklar bo'lib qolib, 3-4 marta mana shu doktorni oldiga keldik. Mana o'zimizni tanish doktorlarimiz, o'zimizni shogird bolalar. Mana yaqinda ja gripp havosi, mana havolar ja yaxshi nima bo'lmay keluvdi. Mana hozir tuppa odam qilib gapirtirib qo'ydi. Shu doktorga rahmat. Salomat bo'lsin, bola chaqalarning javasini ko'rsin, nasib qilsa chiroyli shu o'sha o'g'illarga to'ylar qilsin, to'ylarda xizmatlarda bo'laylik. Sizlarga ham rahmat, kam bo'lmanglar. Borlaringga shukur.